O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mirzabek Xolmetov. Ustozimiz, marhamat. Rahmat, rahmat. Salomat bo'ling. Qadamlariga hasanat. Konsertimiz davom etadi, faqat muxlislar emas, Bunyodbek Saidovning konsertlariga jon fido qilib, jon kuyarlik qilib xizmatda bo'lgan ajoyib insonlar bor. Ruxsat bersanglar, shularni e'lon qilsam, sizlar olqishlar bilan ularni hurmatlab tursanglar. Mumkinmi? Konsert tashkilotchilari ushbu konsert dasturini tayyorlashda ko'rsatgan yordamlari uchun Istiqlol san'at saroyi xodimlariga va rahbari Mirza Anvar Majidovga va rahbar muavini Said Karim Kabirovga, O'zbek Navo gastrol konsert birlashmasiga, Igor Iosif studiyasiga, Tosh shahar nur tashkilotiga, Neo ovoz yozish studiyasiga o'z minnatdorchiliklarini bildiradilar. Olqishlaringiz azizlar. Konsert tashkilotchisi, ularni sahnaga taklif qilaveramiz. Konsert tashkilotchisi va prodyuser Boynazar Madrahimov. Sahnalashtiruvchi rejissyor Umida Toshmatova. Sahnalashtiruvchi rassom Akmal Jamoliddinov. Bosh baletmeyster O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Karima Uzoqova. Baletmeyster O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Sveta Xudoyberganova. Gavhar raqs ansamblining go'zal raqqosa qizlari Dilnoza Mavlonova. Nihol mukofoti sohibasi Dilnoza Ortiqova va Muborak Qodirovalarga olqishlaringiz. Qo'shiqlarni matnini muallifi ajoyib shoir Ulug'bek Yusupov, olqishlaringiz. İcraçı prodüserler Anvar Babacanov ve İkram Nazarov'a alkışlarınız. Konsertte Toshkent Zebolar Raqs Ansambli raqqosalari iştirak etişti. Ularga alkışlarınız azizler. Ve bugünkü konsert dasturunu sizlerge takdim etken acayip sanatkarlar. Oralarda çıraylı roller icra etişke. Kamunahan. İsmail O'zbekiston xalq artisti ustoz o'tiribdilar. Bu kishiga olqishlaringiz bo'lsin. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Karimboy Rahmonovga olqishlaringiz bo'lsin azizlar. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist ustozlar Sultonposhsha Udayevaga olqishlaringiz bo'lsin. Albatta ajoyib raqqosa qizlarimiz bilan birgalikda rollar ijro etishdi. Vasilaxon, Zibunso va Murodjonlarga olqishlaringiz bo'lsin. Ularning chiqishlarini sahnalashtirgan rejissyor Sherzod Abdukarimov va albatta bugün sizu bizlarni bu yerga tashrif buyurishimizga va sizlar bilan didor ko'rishimizga sababchi bo'lgan san'atkor, shirin nafas sohibi, Xorazm bulbuli, yurtimizning yoshlariga beriladigan nufuzli mukofot, nihol mukofotining sohibi Bunyodbek Saidov. Va Bunyodbekni ajoyib sosanda do'stlari. Ahay aman, hey aman. O'yna jo'shib lazgi bu san'atimiz ko'rkidir. Nazmi navo maskani ko'hna diyor mulkidir ey aman aman aman. Yeah. Marhamat Xorazmdagisiga. Kılıp kolda saz lezgi küyü yeyrese türlenesen bir kıyas çihre açıp ay kebi naz kılasam serunaz lezgi bilen devreye feyskirtin.
tuhfası bizge oyun külgüdür. Mihnatımız tuhfası bizge oyun külgüdür. Ala gözü boy boy boy, kara gözü boy boy. Ala göz gel beri hey, kara göz gel beri. Ustazımız Özbekistan'da hizmet gözeten artist, en sevimli, halkımızın en sevimli, bizim en sevimli ağamız Harazimcasın, Ayken Hanımız Mirzabek Xolmetov. Rahmet, sağ olun. Karsaklarınız olsun, rahmet, rahmet deyimiz ağamıza. Azizler hoş gelipsiniz, hoş vakit bulun, hemşe hamma vakit bulun, kurgan eşitkenlerinizden razı bulun. Bunyodbek Saidov her yılın muhlislerini kızını kuvantırıp, suyuntırıp yürüsün. Yana tinchlikda, omonlikda, ozod vatanda didor ko'rishguncha omon bo'linglar aziz yurtdoshlar. Rahmat. Rahmat. Omon bo'ling. Bunyod jonga Ozod Bekdek, Og'a Bekdek yulduz bo'lishlarini juda ham Qashqadaryolik muxlislari juda ham xohlaymiz. Hayotda hamisha ijod qilishdan to'xtamasinlar. Shu konsertda hamma o'ynab kulib, yaxshi maza qilib dam olishdilar. Bu yigitga uzoq umr, sihat-salomatlik tilaymiz. Ishlariga hamisha san'atiga san'at qo'shilib, doim sog'-salomat o'ynab kulaversin. Bunyodbek Saidov deganlarida ko'z oldimizga mana ajoyib bir yosh yigitimiz umidli san'atkor ekan. Ataylab shu yigitga qiziqib tushdimki, qani bu yosh bo'lib turib shunchalik eng muhtasham saroyimiz Istiqlol saroyida konsert berib turgan ekan. Bizga o'zini sahnada tutishi, o'zini san'ati juda ham yoqdi. Iloyim yaxshi-yaxshi bundan-da ulkan zafarlar tilaymiz. Hech qachon ijro etishdan, hech qachon ijoddan tinmasin. Mana bugun konsert yaxshi bo'ldi. Ishdan charchab chiqdik. Mana maza qilib dam oldik. Shu shunaqa yoshlar, yosh artistlarimiz, yosh ashulachilarimiz ko'payaversin. Konsertga kelganimizdan xursandmiz. San'atiga san'at, ovoziga ovoz qo'shilsin. Bunyodbek olqishla. Baxtli, saodatli yigit bo'lsin, unib o'ssin. Osmondagi eng yagona yulduz bo'lsin shu o'g'limiz. Konsert zo'r bo'ldi, maza qildik. Bunyodbek omad tilaymiz. Bunyodbekka uzoq umr tilaymiz. O'zidan chiroyli qiz nasib qilsin. Umrlarini uzun qilsin Allohim. Bunyodbekka omad tilaymiz. Mana ishdan charchab keldik. Maza qildik, kanzi zo'r bo'ldi.
Ben Qaralpaqdan geldim. Qaralpaqning Xo'jayli shahridan. Munyotdan ashaddiy muxlisman. Konsert zo'r o'tdi. Ayniqsa Aysara ikkisi vashi dahshat bo'ldi. Konsert juda ham zo'r bo'ldi. Bunyod akamga omad tilaymiz. Juda ham mazza qilib o'ynadik, kuldik. Shunday muxlisimiz bizlar. Konsert yaxshi o'tdi. Ayniqsa ota ana uchun aytgan ashulalar boshqacha hammamizga ta'sir etdi. Juda quvondik. Rahmat Bunyodbek balam. Aqtiqlarni to'yina boravadingiz endi. Chuvliklar ham to'ylarga borgaysiz. Martabangiz baland bo'lsin. Xudoyim xalq artistidan bo'lgaysiz. Yana konsert beravergaysiz, yana kelavergaysiz. Ota degan ishlaringiz juda ham yoqdi menga.